Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli тройка. Qaranglar, ajoyib model. Eng kichigini kiyib ko'rsatdim. O'zimizni 56 larga ham keladi. Qizlar, bilishmayapti. Mana kiyganda 44 dan 50 gacha. Juda ham chiroyli model. Кофточка sini yengi mantada juda chiroyli. Ajoyib model. Lady Lor do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Uni go'zalligini qaranglar, qizlar. Juda chiroyli. Ajoyib model. Тройка, qizlar, yumshoq, yengil, yuvdek turadi. Hozir кофточка sini ko'rsataman sizlarga. Mana, qarang. Judayam chiroyli. Юбочка sini кармашка lari bor, beli резиночка da. Украшения lar bilan bezak berilgan. Judayam chiroyli. Buni yechib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana, hozir ko'rsataman. Kecha bitta klient yozibdi. Yechib ko'rsataman. Mana, ko'ringlar. Juda chiroyli. Mana. Mana, yuvdek turadi eninglarda. Yumshoq, yengil. Ajoyib model. Hammanglarni kutaman. Razmerlari bilishim, 44 dan 50 gacha. 58 razmerlarga ham keladi o'zimizda. Eng kattasi. Lekin judayam chiroyli. Hammanglarni Lady Lor do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, buni go'zalligini ko'ringlar. Yuvdek turadi eninglarda. Yumshoq, yengil. Shunaqa chiroyli. Mana, kim davlat ishida ishlasa, qizlar, kelinglar. Razmerlari o'zimizni 58 larga ham keladi. 60 ga keladimi, yo'qmi, bilmayman. Lekin bilishim. Mana, qaranglar, 44 razmeri mana shunaqa katta, mana 46 ga ham keladi. Juda zo'r. Kelinglar. Lady Lor do'konlarida kutib qolamiz. Shunaqa zo'r modellarimiz juda ham ko'p. Qizlarjonlar, uni go'zalligini ko'ringlar. Juda chiroyli. Bu ham yubka buriki, mana. Juda chiroyli. Qaranglar. Ajoyib model. Yumshoq, yengil shunaqa. Рабочий кармашка lari bor, buni ham beli резиночка da. Mana shunaqa гипюр lar bilan bezak berilgan. Кофточка shunaqa mayin, yo'dek turadi, yengil. Bayramona, shunaqa shohona, chiroyli kiyimlarimiz bor. Kelinglar, Lady Lor do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, двойка. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Buni qaranglar, printini qaranglar. Juda ham chiroyli. Bu bir шмерка, qizlar. Men sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Bu 36 dan boshlanadi. 36 dan 42 gacha. Lekin juda ham chiroyli model. Shunaqa ajoyib modellarimiz bir-biridan chiroyli, juda ham ko'p. Lady Lor do'konlarimizda xilma-xil, kim xohlasa, hamma narsani topadi, qizlar. Kelinglar. Shunaqa chiroyli modellarimizni sizlar uchun olib kelganmiz. Kutib qolamiz. Aziz ayollarimiz, go'zal qizlarjonlar, bu ko'ylakni chiroyliligini ko'ringlar. Mana, yo'lda turadi eninglarda, ishoninglar. Orqalarini qaranglar, chiroyliligini. Juda chiroyli. Buni qaranglar. Toshlarini qaranglar. Bittasini man o'zim kiyaman. Shunaqa chiroyli qiz bo'lib yuraman. Yoqdimi sizlarga? Menga juda ham yoqdi. Kelinglar. Lady Lor do'konlarida kutib qolaman. Qizlarjonlar, bu foniyni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model, toshlarini qaranglar, buni qaranglar. Yonib turibdi. Koniga gap yo'q, havo o'tkazadigan yumshoq рабочий кармашка lari bor. Shunaqa chiroyli, qizlar. Пуговица larni qarang. Judayam chiroyli. Lady Lor do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Kiyganda shunaqa yumshoq, yengil, so'z bilan ta'riflay olmayman buni yumshoqligini, qizlar. Buni qarang. Рабочий кармашка lar bor. Oxirigacha пуговица da shunaqa. Oldilari yopiq, kim kiysa, mana shunaqa. Hamma joy yopiq bo'lsin deydi. Shunaqa chiroyli ko'ylak. Yumshoq, yengil. Badanga yoqadigan narsa. Joninglarni rohatini o'ylasanglar, shu ko'ylakni olinglar. Agar sizlarga shunaqa print yoqsa, juda ham chiroyli. Lady Lor do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Buni 36 dan 48 gacha razmerlari bor.